Ey, birov ko'rib qolsa-chi? Ey, agar qorovul bo'lsa, oyoq qo'llarini urib sindirib mayda mayda qilib tashlayman. Tamom. Yur, qo'rqma. Yur ko'raylikchi, qorovul bormi hali yo'qmi? Qo'rqma, qo'rqma. Ey, ketaylik. Qo'rqma. Qo'rqma. Agar mana shu qimirlasa, nafas olsa, shunday pichog'imni olib so'yib tashlayman, so'yib. Tamom. Ketdi. Agar mabodo o'rnidan tursa, aniq so'yaman. Uyg'onib qolsa nima bo'ladi hozir? Uyg'onmaydi. Ey, kerak emasdir shu. Qo'y, ketaylik. Ma, ma. Ishla. Yo'q, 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 qo'y, qo'y, qo'y. Ketaylik. Ma. Tamom. Qara, qanaqangi. Ma. Hozir bir minut. Qara qanaqangi zo'r tarvuzlar bor ekan. Mana, mana. U omizini qara. Ketdikmi? Olay, olay. Ketdik, yur endi. Hech kim yo'q a? Ketdik, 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 ketdik. Bo'l, bo'l. Hormanglar endi. Obbo ovozlari, ishtaha zo'r-ku. Mabodo tarvuz dalada adashib qolmadinglarmi? Yaxshi, yaxshi. Qani, Ha? nega o'g'irlikka tushdilaring? Tarvuz egalari keldimi? Zarraymimiz yo'q. Xo'jayin. Ha. Yo siz ruxsat bering. O'laga. Oyoqimni sindirmagan nomard. Anchadan beri qo'lim qichib yuruvdi. Tug'ilganiga pushaymon yeydi. Anchadan beri ushlayolmay yuruvdim o'zi. Olishdan oldin birovdan so'radingmi? Yo bir suv quydingmi? Gapir! Yo bir ketmon urdingmi? O'g'irlikka kelasan bu yerga? Gapir! Kechiring, tog'a, kechiring. Kechiringlar, kechiringlar, kechiring. Kechiringlar. Gapir! Nimaga man to'layapman o'g'irlagan tarvuzlarni? Tur. Uzum yegani kelgan edi. Uzum, voy, uzumga o'xshaydimi? O'rganiga pushaymon yeydi. Ey, bularni bor-ku, urmaymiz ham, so'kmaymiz ham. Bularni boshqa Xo'jayin, ruxsat bering. Ruxsat bering, so'yib tashlayman, burda-burda qilaman. Oyoqlarim, qo'llarim qichyapti. Nimadir qilaylik, xo'jayin. Hozir shoshmanglar. Ko'rsataman hozir. Ana. Ol pichoqni. Ol. Ol. O'g'irlagan tarvuzlaringni hammasini so'yasan. So'y deyapman senga. So'y tarvuzni. So'y. Qaltirama so'y. O'g'irlangan tarvuzlarni kesaverib qo'llari kelishib qoptimi? Katta-katta so'y. Kes bunisini Qimirla ham. tez-tez. Kerak emasdir balki. Kerak. Ko'paytirma so'y. Men senga aytuvdimmi? Tarvuz yemaylik dedim. Oxirigacha yeysan, keyin ketasan. Ha. Ana endi ol bittasini sen. Ol. Qara, tez-tez yenglar. Ye. Qornim to'q edi-da, uzr. Aka, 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 ye. Ye mana uni ye. Ye, hozir kallang chiqami, ye. Nima? Pichog'ini. Pichoq qo'ling bilan yeysan. Ye mana uni. Ye. Qo'l bilan. Katta-katta bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l. Tarvuz yemoqchi edingmi? Ma, ye. Katta-katta ol. Tez-tez ye. Zo'r ekan. Senlar mana shu o'g'irlagan tarvuzlarni yemaguningcha ketmaysanlar. Bismillah. Ha, bo'l. Ey yigitni guli. Ol. Mana bu yeyapti-ku. Ye o'zing ye. Ye. Damlab qoldi. Damlab o'lasan Siz ham hozir. yeng, Ye. siz ham yeng. Ye Oling, o'zing. Oling, oling, oling. Ma ye, har kun yeyman man.